Hammaga salom o'rtoqlar, sizlar bilan bugun men chitter o'rtoqlarim. Bugungi video roligimizda biz Stiman Party o'yinini o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Bugun men bilan birga mening ukam mana o'zingni tanishtir kechagi. Salom, sizlar bilan men bugun Arqonov chitter akamning kanal nomi. Mana akam hozir yurdi. Sarf turmadi. Mana yashab turadi hozir. Va o'zlari agar internet tushmayotgan bo'lsalaringiz, men ko'p, ukam qizil, qolgan sariq bilan yashil esa u o'yinning o'yinchilari bo'ladi. Xo'p, nima o'ynagan? Xo'p, maladis. Otga shar yorish. Juda ham yaxshi bo'ladi. Bu o'yinni qanaqadir bilmaganlar uchun shar yorishingiz kerak bo'ladi. Aynan o'zingizni sharingizga. Sizning rangingizda bo'lgan to'p to'g'ri. Vobo, yashil. Yashilni yashil o'yinish kerak. Endi qildi. Aka! Bir. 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 Endi ko'kni miyasini aynitish kerak. Mayli, rang-barang bo'laveradi. Bang. Obbo, yashildi miyasini, yashildi. O rang-barang. Bak. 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 Do'stlar, meni bugun omadim kelmayapti. Mening omadim ham sal pal keldi. Lekin Endi meni o'kallamaysan. Ko'kni yasmaymiz kelagida. Meni yamaymiz qo'ydi ko'k. Yo'q, men yutdim do'stlar. Men ikkinchi o'rin bo'lgan bo'lsam kerak-a? Menga biror nimadir beradi. Mana qalqon, yes, bitta kalit. Yes. Akamni ham kalit bor. Mana birinchilardan bizlamiz. Qani, bitta qalqon va boshqa hech narsa yo'q. Do'stlar, bir mening eng yomon tuzog'im. Men yes. Bittadan bo'lsa ham, mana shu sandig'imizdagilarni to'ldirishga harakat qilaman. Ja, majbur bo'lib qolsang, ishlataman. Bo'lmasa yo'q. Hozir 3, 2, 1. To'xta. Nima yozdi? Do'stlar. Bu videolarga agar yoqadigan bo'lsa, like bosing. Kanalga obuna bo'ling. Obuna bo'ldingmi? Ne aldingiz? Obuna bo'lganingiz yo'q-ku. Haliyam aldingiz. Ha, endi obuna bo'ldingiz. Like bosdingizmi? Bosmadingiz, bosdingiz. Aldamayin, bosganingiz yo'q-ku. Sarod yo'q. Oh my god. Do'stlar, mana shu chitterni qilmoqchi edim, ulgurmay qoldim-da. Mayli, keyingi safar chitterlik qilamiz, o'rtoqlar. Manga pisralik bergan akam bilan sarqa ishlasa beraman. Do'stlar, aytgan o'rtoqlar. Mana shu naqa nima deydi-ya? Shunaqa musobaqali o'yinlarda yashil chiqdi. Otdi bilmayman, lekin otib yubordi. Mana shundachi, agar 2 kishi bo'lib o'ynasangiz, 2 kishida yes yoki no deb chiqadi. O'sha no ni bossangiz, faqat siz va o'rtog'ingiz bo'ladi. Men qarasam, bu yaxshi. Yutqizsangiz ham, yutsangiz ham, xohlasiz. Shuning uchun ham mana shunday qilib o'ynashni maslahat beraman sizlarga. Endi kutib o'tirsam kerak o'rtoqlar, bularni. Afsus. Lekin sariq akam 10 tushir berdi. Buni qiz kimga tushirgan, eh? Qo'ymoqam. Miyadimni miya. Ne? O'tib ketmadi, do'stlar. Do'stlar. Bir jinni bo'lib qoldi, yo. U yana kelgan joyimizga qaytib ketdi. Qo'yil. Qo'ymoqam. Do'stlar. To'g'landi, qaram soldi. Ke. Sarqaga sol. Mana, menda bitta tovuq. Ke tovuq shirinim, besilik. Mazza, tabak aqib yeyman. Do'stlar, bilmadim nima qiladi bu o'yin tugagandan keyin tovuqlarni. Menimcha aqib yesa kerak-da, ha? Ha. Do'stlar, aniq aytdim, javob beraman. Mo'a javob beraman. Bilaman. Mayli, men oxirgi o'rinda bo'ldim. Yo, 3-chi men.
Lekin yomon narsa tushdi-da. Qalqon nimaga kerakmi shuni tushunmayman. Kerak. Agar tuzoqqa tushib qolsangiz, qalqon ishlatish mumkin bo'ladi. Yes, yetdim. O'rtoqlar, menga ishonchlaringlar. Hayır, yetdik. Ana endi esa, uf, ko'tarilamiz. Hayır. Do'stlar, endi mana bu joylardan o'yin o'nashdi, qilamiz. Do'stlar, mana shu o'yinda bitta hakkerlik joyi bor. Qarang. Mana. Siz mana bu tosh o'yinini ko'rgan bo'lsangiz kerak. Mana yangi sezon chiqqan. Mana. Sizlar tosh bosib ketadi, to'g'rimi? Mana. Bosdi. Kim? Voy. Mana bu yerda sizning rangingizda tosh keladi. Siz o'sha toshlarni boshqarsangiz bo'ladi, o'rtoqlar. Bu esa juda ham ajoyib. Mana hozir sizlarga ko'rsatib beramiz, kelamiz. Robbo. Xo'sh, to'xtangiz. Juda negadir ana ular jimlik qo'yapti-da. Xo'sh, to'lchilik qildik. Unda bittasini yashirib qo'yishdi. Mana hozir men bildik. Bittasi buchaga chiqib qo'ydi. Obo. Obo yashil. Chiqdi, men seni sariq qizil shunga yopdim. Mana oppa, yo'ldik-a. Yo'ldik. Qarang, mana endi bizlar boshqaryapmiz, ko'rasizlar? Yaqqa. Qo'yli. Men ham birinchini tushunmadim. Keyin katalashdim. Do'stlar. Hey, nima qildingiz? Do'stlarim. Qo'ymoqlar. Voy. Kerak emas bizlar bahonamiz bu o'yinda. Hozir biz jang qilamiz. Tavba qilamiz. Menga tegma. Hech kimga shafqat yo'q. Va senga ham shafqat yo'q. Men qochib qolaman. Qochish kerak. Buni qochmasam bo'lmaydi. Qochish. Yashil cho'l akasiga sakrayapti. Ha. O'zi bo'ldi. Do'stlar, shu joyda biz chetirlik qilamiz. Aka! Yo'q! Videoni boshida chetirlik qilmaydi. O'zini avloqingniki. Do'stlar, e'tibor beryapsizmi? Mana bu yerda urgan odamlarning rangidagi samolyotlar uchyapti. Mana sariq. Lekin negadir ko'k yo'q. Men yutdim. Shum, men yutdim. Kam yutdi. Lekin endi men juda ham professional bo'lgan o'yin o'ynaladi. Nima bu? Yo'q, mana bu gazli tutashu. Bim. Juda ham babich deb bo'ladi. Yo'y. Qo'yli uka meni yutdi. Ofarin bo'ling. Endi esa men bilan ukam sassiq sariq bilan karkino o'yinini o'ynaymiz. Sassiq karkino sariq bilan yashilni xo'rlaymiz. Ha, xo'rlash. Bam deb otib. Meni o'ldirding. Sen buni kutgan eding. Sen buni bilgan eding. Ura! Qochinglar o'rtoqlar. Qochinglar. Qochinglar bu hozir. Miyasini aynitadi. Miyasini aynitayapti. Mana yerga. Bokijon. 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 Mana shu. Bokijon. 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 Voy bokijonni chiqarasan, bokijon. Yes, ko'rdinglarmi o'rtoqlar, meni otgan o'qim sariqqa respekt bo'lib tushdi. Agar ko'rolmagan bo'lsangiz, videoni orqaga qaytarib ko'ring. Men akamga shafqat qilmayman. Oh! Men ham unga shafqat qilmayman. Nima, shafqat, o'zim o'ldirib qo'ydim. Bilmaysan, nega tizga bo'lish kerak? Yo'q, mo'yshon. Do'stlar, ne, biz Bari ki şeyde tamam şey yok kadar. Yo kaç. Yo dostlar kaçmasak bolmay. Bunu doğru toğlar. Bunu hiç yok. Şu uçan maçlar yok mu hiç demin gel. Canlı kumidiremez. Bana hakemge hiç yok kılamez. Yo kaç. Xo'chot. Men ketdim, shu yerda kuchaygan o'zi.
O'rtoqlar, sabr 3-4 ta o'yindan yemiz, keyin video 3 oyda tugab qoladi-da. Hop, mayli. O'rtoqlar, qaranglar. Men ukamni yaxshi ko'raman, hozir sizlarga isbotlayman. Qarang. Aylanamiz. Yaxshi, men bemalol o'ldiraveringlar. Yashildi, men qutqaraman. Yo'mo, yo'q. Yo'mo, yo'q. Ko'rdinglar, men ukamni qutqarishim kerak edi. Men ukamni ham qutqaraman. Do'stlar, qaranglar, o'rtoqlar. Voy, krizalar. 2 tonik qoldimi? O'rtoqlar, xohlaganini qilgan-a? Balki bu 3 tonik ham qilardir. Mumkin. Qani bo'lmasam ketdi, do'stlar. Ularda yo'q. Yo'q, yo'q. Voy, sarvik kelamiz. Voy, men ukam kelamiz, o'rtoqlar. Men akam degan. Do'stlar, umuman yoqmayapti. Mashhurini ne farzand ko'ramiz? Yo'q. Uchangi sakratdim. Yo'mayo. Avgil bilmas o'zingiz. Voyli! Yash. Ko'rsiz yashil men orqamdan keldi. 3 marta o'ynadiga. Yana 2 marta o'ynab o'yinni shu joyda yakunlaymiz. Yo'q, unday emas. Hal bizlar birlikda o'yin o'ynashimiz kerak. Hali yes. No bo'lmasin. Mana shu o'yinni hammaga tarz bo'lsa kerak, ha? Oh, naga dur. Oh my god. Bu chizikka. Bu chizikka tirildik. Tirildik, tirildik. Yo'mo, yo'q. O'ldik. Do'stlar, o'ldik. Ya, nima gash? Nima qildim? Yo'q. Lekin yo'mo yo'q. Bong. Bum. O'lib qoldim. Ya, nega buni ko'tardim-ku? Men ham. Mayli, o'rtoqlar. Endi esa bir kubikka talashaylik. Mana randomisi bo'la qolsin, ha? Yo'q, yo'q, o'rtoqlar. Yo'q, hech kim menga yoqmaydi, o'rtoqlar. Voy! Yemasin yoshim! Ahmoq! Bir, ikki, nol! Voy, yig'lashni qarasin, u kelib yig'layapti bechora. Bechora, chota. Do'stlar, bundanchi poylamaslik kerak. Mam, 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 mam. Do'stlar, shu joyda video tugadi. Hammaga